Vom, churnagan. Sochni moshni. Mana hozir paqirchaga, kanatkaga chiqib oldim. Manzara shunchaki dahshat. Kameram tushib ketmasa bo'ldi. Mana juda ham muzdek, o'ta muzdek. Kadrlaringizni nima qilay, kaltin beraymi? Yo'q, chiroyli joylar ekan. Salom do'stlar, YouTube kanalimga xush kelibsiz. Anchadan beri sizlarni ko'rmagandim, sizlarni sog'indim va yana yangiliklar bilan keldim. Hozir men O'zbekistondan tashqarida Qirg'iziston chegarasidaman. Shohimardonga bormoqchiman. Bilasiz, Shohimardon vodiyni gavhari hisoblanadi. Bu yerda umuman ko'rmaganman, birinchi marta kelishim. Hozir biz Qirg'iziston chegarasidamiz va Qirg'izistondan Shohimardonga qarab ketamiz va o'ylaymanki, sizlarga juda ham qiziqarli kontent bo'ladi. O'zim birinchi marta boryapman, birinchi marta hissiyotlarimni sizlarga ko'rsataman. Videoni oxirigacha ko'ring, chunki Shohimardon haqiqatdan ham ko'rishga, borishga arziydigan joy. Hali bormadim, lekin ich-ichimdan his qilyapman shunaqa joy. Shuning uchun videoni oxirigacha ko'ring va buni albatta do'stlaringizga jo'nating. Hozir mana biz Qirg'iziston chegarasidamiz va biz Farg'onadan Qirg'iziston tomonga o'tishimiz bilan bu yerdagi ko'rinish, bu yerdagi sharoit hammasi boshqacha. Xuddi 15 yil oldingi O'zbekistonga tushib qolganday o'zingiz his qilasiz. Mana bu do'konlarga qarasangiz juda ham kichkina. Mana Egemendu Qirg'iziston deb yozilgan. Qirg'iziston bayrog'i, biz Qirg'izistondamiz. Qirg'iziston chegarasidan o'tib, yana O'zbekistonga qarab ketyapmiz. O'zbekistonda ikkita anklav bor. Bittasi Shohimardon, ya'ni siz Shohimardonga borish uchun boshqa davlatning chegarasini bosib o'tishingiz kerak. Xuddi Orolchada joylashgan va juda ham unikal joyda joylashgan. Shuning uchun u yerga borish muammo emas. Hozirgi paytda ancha bemalol erkinroq borsa bo'ladi. Biz o'zimiz pasportimiz bilan kirib chiqyapmiz. Hattoki xorijiy pasport ham kerak bo'lmayapti va chegarada bemalol navbatsiz, chunki hozir kuz fasli bo'lganligi uchun bahor yoki yoz emas, mavsum emas. Shuning uchun odamlar juda ham kam va biz bemalol o'tdik. Ham hozir soat nechi bo'ldi? Soat 10 bo'ldi va biz hozir O'zbekiston chegarasiga qarab ketyapmiz. O'ylaymanki, u yerda ham bemalol o'tib ketamiz va biz Shohimardonga yetib boramiz. Mana hozir biz yo'ldan o'tib boryapmiz. Hali ham Qirg'iziston chegarasidagi qishloqdan o'tyapmiz va e'tibor bersangiz, bu yerda daraxtlarni haligacha yam-yashil ekanligini ko'rishingiz mumkin. Chunki bizni chap tarafimizda juda ham to'lib soy oqyapti. Biz Shohimardondamiz. Biz hozir Qirg'iziston chegarasining yonidamiz. O'zbekistondan o'tdik va Shohimardonga keldik. Shohimardonning asosiy o'ziga xos vizitkasi, ya'ni o'ziga xos kartochkasi, ya'ni tashrif qog'ozi, bu uni orqada mana soy hisoblanadi. O'zbekistondagi hali hech qaysi joyga borish uchun siz Qirg'iziston chegarasi, boshqa davlat chegarasini bosib o'tishingiz shart emas va mana shuning uchun ham Shohimardonni kelib ko'rishga arziydigan bir joy sifatida e'tirof etsa bo'ladi. Men kelib mana shu soyni ko'rib ko'nglim, dilim, bahrim ochilib ketdi. Qarang, qanaqa chiroyli, yam-yashil, o'ziga xos. Shohimardonning markaziy joyiga keldik, ya'ni markaziy bozori. Bu yerda juda ham odamlar gavjum bo'lgan. Hozir mavsum emas, lekin menga albatta bu yerni atmosferasi yoqdi, havosi yoqdi. Hamma joy yam-yashil. Qandaydir fayzi bor, o'ziga xos fayzi bor. Odamlar bilan gaplashsangiz, ko'zlarida nur yog'ilyapti, yuzlaridan nur yog'ilyapti va men albatta bilasizlar, bu yerga kelgandan keyin narxlarni ham ko'rsatib o'tmoqchiman. Chunki narxlar albatta odamlarga qiziq bo'ladi. Qirg'iz qalpoqlar bor ekan, mana shu 30 ming ekan. Mana shu 20 mingmi? Donasi 20 ming, ha. Ha, mana bu ham chiroyli narsa ekan. Bu qancha bu? 35 ming? Pomidorlar qanchadan? 15 ming. Kartoshka qancha? 8 ming. Somsa pishyaptimi bu yerda? Mana Sobirjonniki chiroyli somsa pishiryaptilar.
10 ming so'm, 15 ming so'm. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Mana naklar bor, Uchqo'rg'onskiy. Sotamiz, ketamiz 10 mingdan kilosi. Mana shu 10 mingmi? 10 ming kilosi. Nima bu? Nak. Nok shunaqami? Nak shunaqa. Svoyogorod. Bolachalari 5 mingdan. Shahmadonda Mana sariyoq 120. Nima 120? Ha, 120 mingmi? Да. Nok berishdi, yeb ko'raman. Vau, churnagan. Sochni moshni. Mana qaranglar. Suv oqyapti. Mana sizga pодарок. Mengami? Sovg'a. Mana qaranglar, suv oqib Mana turibdi. bolasi, mana dadasi. Dekabrgacha turadi. Dekabrgacha. Dekabrgacha. Yangi yilda yesangiz bo'laveradi. Sap sari bo'lib qoladi. Hozir shu go'shtlar surayotgan uchun olib kelibdi hozir. O'sha. Mayli, aql beka charchamang. yetkilar 10 mingdan. Assalomu alaykum. Qancha ekan bu? 25 ming. 25. O'sha menga aytgan narxi. Bunisi 20 ming, bunisi 10 ming. Narxini ham. Olmalar qanchadan bo'lyapti? Olmalar 5 ming. 5 ming. Arzon ekanmi? Biz hozir Shohimardondan teparog'idagi Yordon qishlog'iga qarab ketyapmiz. Yordon qishlog'i bu yana ham tepada joylashgan bo'lib, bu yerda havo Shohimardondan ko'ra ancha toza ekanligini aytishmoqda va buni hozir men o'zim his qilyapman. Biza mana tepamdagi dam olish maskanida keldik. Nomi Allamboy ota dam olish maskani va bizni hozir Tikoda olib ketishadi. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Shohimardonlikmisiz? Necha yildan beri taksichilik qilasiz? Bu yildan boshladingizmi? Bu Shohimardonda odamlar nima bilan shug'ullanishadi asosan? Dehqonchilik, chorvachilik. 10 yildan beri pensiyadasiz. Asosan nima qilyapsiz endi? Chorvachilik, ekin. Mayda-chuyda ishlar, bolalar bajaryapti qolgan. Zerikkanda mana taksichilik qilasiz. Zerikkanda ko'chaga chiqamiz. Yoshingiz nechida? 71 ga kiryapmiz. 71 ga kiryapsiz, lekin mashina haydayapsiz. Odamlarni ham ahamiyat berasiz, ikkita yuzi qip-qizil. Ha, shunaqa. Bizda endi hech qanday zavod fabrika yo'q. Endi bir savol sizga. Yoshlarga qanaqa maslahatingiz bor? Yoshlar endi o'qisin. O'rgansin. Chetlarga borib ishlab kelib, malaka oshirsin. Chetlarga borib, malaka oshirib, ishlab o'rganib kelsa, qishloqlarda shunaqa yangiliklar kiritsa, ancha yaxshi bo'lyapti. Hali shu Top-toza, zo'r. qaynoqmi? Ha, juda ham qaynoq. Yordon qishlog'idamiz, Archazor degan joyda, archa maydoni bor bu yerda va juda ham ko'plab dam olish maskanlari bu yerda qurilgan. Hozir biz yana teparoqqa chiqib, archani o'zimizni ko'zimiz bilan ko'ramiz. Do'konlar bor. Assalomu alaykum. Qalampir o'nchoq qancha bu? Yirik tomir? Zirk. Ha, qaynatib ichishadi. Mana bu asal qancha? 60 ming. 1 kilosi 120 ming. Bu shu turishi 60 ming, ha? Ha. Buni 100 mingga, buni 50 mingga berasizmi? Mana yanada yuqoriga chiqavergan sari ulug'vor tog'lar, archazorlar ko'rinadi. Menga o'xshab shipak kiyib kelmanglar. Mana har bitta joyda dam olish maskani, mana bunday o'tiradigan joy, dam olib o'tirasiz va siz shu bilan birgalikda kofe, giyohli choy ham ichishingiz mumkin. Qayerdan olib kelasiz bularni? O'zingiz terasizmi yoki sizga olib kelib berishadimi buni? Bolalar terishadi tog'dan. Ha. Olib berishadi. Siz o'zingiz qadoqlaysiz-a mana shunaqa qilib idishchalarga solib. O'zimiz. Umi, besmертный deyiladi shu narsa. Besmертный? O'lmas o't. Yo'q. Kuchalami shu? Kuchala, ha, mana shu tog'da o'zida bo'ladi shu kuchala. Bizda Ha? dumdumaloq bo'ladi. Uni quritadigan bo'lsangiz, ashuna shaklda bo'lib qoladi. Xola, bu toza asalmi? Ha, tog'da toza asali. Qancha bu endi? Bunisi 60 ming, yarim kilo. Yarim kilo 60 ming. Mana bu 120 mingda unda. Ha, 120 ming. Erta bahorda singlim bitta archalar esa aprel, may oylarida gullab, Hid ajoyib chiqaradi. hid chiqarishadi, hid taratishadi atrofga. Meditsina tilida hali asma deymiz. Asma kasal, nafas Asma olish. kasalligi, nafas qisishi, nafas yo'lidagi kasallik bor.
nimalar, fuqarolar kelishib, Kelib dam bitta olishadi. archalar tagida o'tirishib, tabiiy nafas olishib, o'zlarini o'zlari davolash nimasini qo'llashadi. Erta bahorda bilsangiz, havoda ozgina hozirgi paytga nisbatan namgarchilik bo'ladi. Mana odamni bo'yidan ozgina balandlik nimasida, ko'rinishida bulutlar ham suzib yurishadi. Bu tong saharda quyosh chiqib chiqmasdan mana shunaqa manzarani kuzatishingiz mumkin bu joylarda. Tepaga chiqib ketamiz, tugamasa kerak-a bu yerlar. Yordonni tepalik qismidagi o'sha archazor deyshadi. Mana shu joyda yuribmiz hozir. Qoraqoziq daryosini oldidamiz, Shohimardonda. Bu daryo haqida menimcha ko'pchilik bilsa kerak. Mana shu men ko'rib turgan manzarani sizlar ham ko'rgan bo'lishingiz aniq. Hozir oq suv bilan ko'k suv birlashib, mana bu joyda sal nariroqda yurganda birlashib ketadi deb aytdi. Birlashadigan joyini ko'rsatishadi. Qora Qoziq daryosi va Duxoba daryosi qo'shilayotgan joyga keldik. Qora Qoziq daryosidan oq suv oqadi va mana shu joyda, men turgan joyda ikkala daryoning suvlari birlashib bitta o'zani hosil qiladi va ular birlashib mana shunday daryoni hosil qilishadi. Biz Yordondan chiqib ketyapmiz va Shohimardonga qarab yo'l oldik. Shohimardon bilan Yordonda 7000 ta aholi yashaydi. Kam ekan lekin. Yordon o'zida qancha odam yashaydi? 3000 dan ortiq. Shohimardonda yana bir kelish kerak bo'lgan, shart bo'lgan joylardan biri Hazrat Ali maqbarasi ekan. Bu maqbaraning ichida Hamza Hakimzoda Niyoziyning uy muzeyi ham bor ekan. Hamza Hakimzoda Niyoziy Shohimardonda toshbo'ron qilingan. Bu haqida ma'lumotlarni bilsangiz kerak. Va mana shu majmuaning ichida chiroyli ko'riladigan joylarni sizlarga ko'rsataman. Va menga yoqayapti bu yer. Ayniqsa mana bu konstruksiya juda ham chiroyli. Mana bu binoni qaranglar, boshqacha, bir o'zgacha qurilgan. Shohimardonning ichida shunaqa joy borligiga ishongan bo'larmidingiz? Hazrat Ali maqbarasi ekan. Rivoyatlarga qaraganda Hazrat Ali Ka'bani ichida tug'ilishga muyassar bo'lgan ekan, yolg'iz inson ekanlar. Shunga bo'lsa kerak Allohning she'r dargoh deydiman deb atashadi. Hazrat Ali shunaqa pahlavon, polvon, tug'itmaydigan, qilich kesmaydigan inson bo'lgan ekanlar. Boya Hamza Hakimzoda Niyoziy haqida gapirgandim va hozir ularni ziyorat qilib ketishga keldim. Hozir mana qabr bor ekan. Juda qiziq bir bino ekan bu. Mana Hamza Hakimzoda Niyoziyni qabrini topdim, o'rtoqlar. Tuzamiz yangi turmushni zamon ichra, abadiy so'ngra yashaymiz jahon ichra. Hamza Hakimzoda. Rus tilida ham yozilgan. Mana Hamza Hakimzoda. Demak, bu o'sha SSR paytida qilingan qabr, o'rtoqlar. Chunki mana tashqaridan kirishim bilan shunaqa 1889-1929 yashab o'tgan, Shohimardonga kelgan, mana shu yerda toshbo'ron qilingan deb aytiladi. Meni qiziqtirayotgan tomoni, bu insonning nomi oldin Hamza metrosi bo'lardi va Hamza teatri bo'lardi. Hamza degan tumanga nom berilgan. Hozir Yashnobod tumani va hozir umuman Hamzani nomi butun hamma joydan o'chirilgan. Buni sababini bilsanglar, albatta kommentariyalarga yozinglar. Nima uchun Hamza Hakimzoda Niyoziy shu paytgacha atoqli shoir sifatida ko'rilgan va mustaqillik davriga kelib, aynan Karimov davridan boshlab, men istayman 2015-yillarda Hamza metrosi bor edi va 2016-yilda Toshkentga kelgan paytimda, bundan bir 10 yillar oldin, balki undan ham oldin, bilmayman, Hamza nomi Novza metroga o'zgartirildi va Hamza nomi hamma joydan olib tashlandi. Buning sababi nima? Albatta kommentariyalarga yozinglar. Mana bu yuqoriroqda Hazrat Ali maqbarasi bor va undan pastroqqa tushsangiz mana bunaqa amfiteatrni ko'rishingiz mumkin. Bu joy menimcha adashmasam, amfiteatr mana bu joyda esa sahna bo'lgan, ancha yillar oldin qurilgan. Mana hozir mana bu joydan shuna ichkariga kiriladi, sahnaga chiqish joyi, как backstage sifatida va bu joy haligacha turibdi, hech ham o'zgartirilmagan. Mana tepasida
yangi binolar qurilgan, lekin bu o'zini holatida mana shunaqa qilib turilgan. Adashmasam bu yerda mana stullarni, ya'ni o'rindiqlarni o'rni turibdi. Mana shunaqa qiziqarli joylar Shohimardonda juda ham ko'p. Mana hozir biz yana ham pastroqqa tushib, sizlarga ko'rsatishga harakat qilaman. Yana ham pastroqqa tushib ko'ramiz, nimalar bor ekan. Bu yer mana yerto'la. San'atkorlar, teatr, mana shu joyda teatr qo'yilgan bo'lsa, ular hammasi mana shu joyga kirib, kiyim almashtiradigan garderob joy bo'lgan deb o'ylayapman. Va juda ham chiroyli qurilgan. Xuddi mana haqiqiy SSSRskiy davrlarda ruhi ufurib turibdi. Hozir yana biz Shohimardondagi asosiy borish kerak bo'lgan joylardan biriga keldik, Ko'li Qubbonga, Qubbon ko'li. Va bu yerga o'tish uchun biz Qirg'iziston chegarasini bosib o'tishimiz kerak bo'ladi. Sal nariroqda esa bu yerda o'sha Paqircha deyiladi, ya'ni kanatka, eski kanatka joylashgan va u yerdan biz Ko'li Qubbon tarafga qarab o'tamiz, ketdik. Ana hozir biz Paqirchaga chiqyapmiz. Shevada Paqircha deyishadi, kanatkaga chiqib ko'lga yetib boramiz. Ana meniki ham boshlanyapti. Kelishi chiqib olaman. Mana hozir Paqirchaga, kanatkaga chiqib oldim. Manzara shunchaki dahshat, o'rtoqlar. Mana qaranglar. Juda ham chiroyli. Pastdan manzara ayniqsa o'ta ham go'zal. Ana. Albatta vibe uchun ham chiqib ko'rish kerak. Juda eski, lekin mana shunisini o'zi ham juda ham boshqacha vibe beradi odamga. Shunchaki mazza qilib aylanish kerak. Mana suvning manbasini topdim. Qayerdan kelishi? O, nariyoqda suv oqib, tog'larning ichida suv oqib, u tomonda daryo hosil qiladi. Mana sizlarga haqiqiy vodiy. Xuddi shunaqa. Mana pastda qaranglar, pastda qanaqa manzara. Bu kanatkani qurilganiga menimcha uncha ko'p bo'lmagan. Restavratsiya qilingan, menimcha o'sha rekonstruksiya qilingan. Mana yanada teparoqqa qarab chiqib ketyapmiz. Shamol ovozi va tog'larni ovozi, suvni sharqirab oqishi, hammasini shunchaki o'zingiz tomosha qilishingiz, eshishingiz kerak. Mana kanatkadan ham tushib oldik. Endi biz Ko'li Qubbon tomonga qarab ketamiz. Mana qaranglar, manzarani, vau, menga yoqyapti. Bu joyda Qubbon ko'l deyishganda, yo'q, Qurbon ko'l ekan. Va bu yer Qirg'izistonning hududi hisoblanadi. Va biz sekin astalik bilan yaqinlashib boryapmiz. Mana biz hozir ko'lga keldik, Qurbon ko'liga va bu yerda qayiqlarga o'tirib oldik. Mana bizni qardosh qizlarimiz. Assalomu alaykum. Qaysi joydan keldinglar Qirg'izistonni? Men Baliqchidan. Bu aytayım, bu Turkiyadan keldi. Bu Italiyadan keldi na samom dele. Siz qayerdan keldingiz? Men Turkiyadan keldim. Turkiyadan. Siz Qirg'izistondan. qaysi viloyatidan? O'shdan? Da, O'shdan. Men turamiz bu qoldanda. Men nezi Golden bo'lim. Golda tug'ib o'sgan Bishkekda yashab. Geografiya bo'lib ketdi. Sizchi? Sizchi? Istardi o'lim. Men Qizilkadan, Italiyada o'qib kelgan. Oo, Italiyada. Вообще ледяная девочки. Вообще. Она не соленая, оказывается. Ko'lning chuqurligi 8 metr ekan. Hozir biz u yoqdan kelib, bu yoqqa keldik. Gazeta menimcha o'rtacha 5-6 minut sarfladik va hozir sizlarga ko'lning suvini ko'rsataman. Mana o'zingiz his qilishingiz kerak bu suvni. Kameram tushib ketmasa bo'ldi. Mana juda ham muzdek, o'ta muzdek va suv juda ham tiniq. Juda ham tiniq. Mana bu yerda tomonda odamlar kutib turishibdi va hozir bizni olishadi, bizni tashlashadi va ketadi. Yo'q, qilaveraylik.
Mana biz hozir ikkinchi ko'lga ham keldik. Bu yerda katamaranlar bor ekan. U yerga chiqib, o'sha katamaranga chiqib sizlarga manzarani ko'rsataman. Mana biz hozir katamaranga chiqdik. Manzara shunchaki top, juda ham mazza, toza havoda. Mana qayiqlarni o'ynatib oyog'imizda ketyapmiz. Kadrlaringizni va bizni oxirgi lokatsiyamiz Shohimardonda yana kelishingiz kerak bo'lgan, borishingiz kerak bo'lgan joylardan biri bu mana masjid. Hazrat Ali jome masjidi. Bu masjidni o'ziga xosligi bor ekan. Mana masjidni mana shu kirish qismi 98-yilda sel kelgan paytida umuman hech qanaqa shikast yetmagan ekan. Hamma uylar, bu yerda kinoteatr bor, yana boshqa maktablar, har xil mana shu obyektlarning hammasi buzilib ketgan, lekin mana shu masjidning shu qismi qolgan ekan. Hech qanaqa umuman hech qanday shikast yetmagan ekan. Assalomu alaykum Umidullo aka. Qarang, menga hozir aytishdi, Shohimardonda 98-yilda juda qattiq sel kelgan ekan. Siz shu yerliksiz, ko'rgansiz-a o'sha selni. Qanaqa bo'lgan, o'shani eslab aytib bera olasizmi o'sha paytda? Mana shu yerda daryo bor. Daryo bo'lgan mana. Xo'p. Mana shu daryo toshib, oqib, ko'priklar qolmagan. O'sha sel kelgan daryo mana shu. 98-yilda mana shu to'lib toshib, mana yerda shu mashinalar olib kelib, avtobuslar tiqib, buni daryoda nima suv ko'prikning ustidan olgan. Bu ko'prikka tegmagan. Masjidimizga ham tegmagan. Mana shu ko'prik ham saqlanib qolgan ekan. Saqlanib qolgan. Buni qorovulxona ham, hatto buni ehson qutilariga ham tegmagan. Masjidning ehson qutilariga ham. O yerdan borib suv qaytgan. Bunday qaytib, mana yerda ikkita avtobus bordi, avtobuslarni ham oqizib ketgan. Ana yerdan oqqan ana, o'sha nimaga chiqqan, o'nakkacha. Onu tanlov turibdi-yu, o'sha yergacha chiqqan suv. O'sha yergacha chiqqanmi? Buni qorovulxonani ham suv bitta kirib turib, ha? Ichida eshikni qaytarib o'ziga olib kelib bekitdi, qorovulxonaga ham suv kirgizmagan. Suv hali darvoza bunday yopilsa taqqatib bekilib qoladigan, suv kirib turib, qayerga chiqyapti, eshikni bekitib qo'ygan. Keyin ikki yondan oqavergan. Qiziq ekan. Nimaga unaqa bo'lgan bo'lishi mumkin? Endi Alloh o'zining uyini o'zi saqlaydi-yu. Shu bilan meni sayohatim o'z nihoyasiga yetdi. Shohimardonga albatta keling, yuqoridagi aytilgan manzillarga borib ziyorat qiling va eng muhimi bu yerni toza havosi uchun ham kelishga arziydigan joy va albatta ko'proq sayohat qiling, ko'proq insonlar bilan gaplashing. Bu sizni fikrlashingizni, O'zbekiston haqidagi dunyoqarashingizni yanada kengaytirishga yordam beradi. Bu videoni yaqin insonlaringizga jo'natishni unutmang.